Endi temani chekiramiz. Unga vazni umurtqa pog'onasini birlashtiramiz. Endi boshladik. Endi qarangizlar, umurtqa pog'onasining birlashuviga artikulyatsiya intervertebralis deyiladi. 23 ta chin umurtqa o'zaro bir-biri bilan birlashadi. Lekin sizga o'rgatgan vaqtda 24 ta chin umurtqa bor. Bu birda birlashishda bu birinchi bo'yin umurtqasi qatnashmaydi. Nima uchun? Umurtqalar o'zaro birlashgan vaqtda qaysi qismlari o'zaro birlashsa tanasi, kundalik o'simtalari, qarali o'simtalari va yoylari yordamida birlashadi. Birinchi bo'yinda tana yo'q-ku, qarali o'simtasi yo'q, shuning uchun u qatnashmaydi. 2 dan to 24-gacha bo'lgan qolg'ilar o'zaro nima qilar? Umurtqalar birlashadi. Birlashish vaqtida mana ikkita umurtqaning tanasini bunday qo'ysalaringiz hech qachon ma'noda turmaydi. Ma'noda turami? Shuning uchun nima qatnashadi? Moslashish uchun disk qatnashadi. Disk yamadi mana. Shuning uchun qo'shimcha element sifatida diskus intervertebralis qatnashadi. Mana disk bo'lar. Shuning uchun mana disklaringiz mana diskning ikkita qismi bor deysizlar. Tashqi qismi bor deysizlar, ichki qismi bor deysizlar. Ichki bu markaz hisoblanadi, tashqi nima periferiya hisoblanadi. Tashqi qismi nimadan tashkil topgan desa, fibroz halqa, anulus fibrosis deyiladi. Markaz qismi liqildoq uzak, nukleus pulposus deyiladi. Bu ikkita tuzilma umurtqa pog'onasi uchun amortizator funksiyasini bajaradi. Endi qarangizlar, normada bo'g'im tog'ayining qalinligi 0.26 mm bo'ladi. Shundan bo'yinda 5-6 mm, ko'krakda 3-4 mm, belda 10-12 mm deysizlar. Bo'yin bilan belning qalin bo'lishiga sabab aynan shu umurtqalar sohasi tanada nima harakatcha bo'ladi. Ko'krak harakat qilmaydi, shuning uchun nima? Ingichka bo'ladi. Tushunadingizmi? Demak, umurtqa pog'onasining boylamlari, mana boylamlari ikki guruhga bo'linadi deysizlar. Uzun boylamlari bor deysizlar, kalta boylamlari bor deysizlar. Birinchi kalta boylamlari qarang. Umurtqa yoylari o'rtasida ligamentum flava bor deysizlar, sariq bo'lim tortilgan deysizlar, qarang. Ikkinchisi qarali o'simtalar o'rtasida ligamentum interspinalis bor deysizlar, mana interspinalis. Mana bu iko adini qilib kelyapti. Ular yana adini qay kalta shunki ular. Keyingisi ligamentum nima bor? Intertransversuslar bor deysizlar, mana intertransversuslar mana. Ko'rasizmi? Bu kalta hisoblanadi. Endi uzun deyishga qarang, sabab bor, qarang. Ligamentum longitudinalis anterior deyiladi. Oldingi bo'ylama bo'ylam degan. Demak, uzun deyishga sabab boshlanish joyi clivusdan boshlanadi, incha suyagidagi. Demak, umurtqalarni tanalarni oldindan mahkamlab keladi-da, kanal sakralis os sacrumni o'tgan vaqtingizda linea transversus bor. Ikkinchi linea transversusga borib birikadi. Shuning uchun uzun boshlanishi insadan kelyapti. Bir kishi, bir ikki bu ligamentum longitudinalis posterior deyiladi, orqa bo'ylama bo'ylam. Boshlanish joyi ikkinchi bo'yin umurtqasini o'tgan vaqtda dens bordi. Densning bazisi bormidi? Bazisining ichki tarafidan kanal umurtqa kanal ichidan boshlanadi-da, umurtqa tanalarini kanal ichidan orqa tomondan mahkamlab ketib, kanal sakralisning labiga kelib o'xshadi. Tushunadingmi? Keyingi uzun bo'ylam. 7-chi bo'yin umurtqasining qarali o'simtasidan qarali o'simtasidan boshlanib, insa suyagidagi linea nuhi superiorga tortilgan bo'ylam nomi ligamentum nuhi deyiladi. G'adir budur bo'ylam degani. 7-chi bo'yin umurtqasining qarali o'simtasidan o'sh nimaydi? Dumg'aza suyagidagi crista sacralis medianaga tortilgan bo'ylam nomi supraspinatus deyiladi. Tushunadingmi? Shu kalta va uzun bo'ylamlar umurtqa pog'onasida ikki juft fiziologik manhosqlar qishimlar hisoblanadi. Demak, oldinga chiqib ketish lardos deyiladi, orqa ketish kifos. Bu norma bu fiziologik qishim. Bu esa skalyoz, kasal. Dumg'aza dum birlashmasi, dumg'aza dum birlashmasi, artikulyatsiya sakro koksigius deyiladi. Qanday hosil bo'lsa aytasizlar, dumg'aza suyagidagi corni sacralis bilan dum suyagidagi corni coxigeusning bir kishidan hosil bo'ladi. Mana bu hosil bo'ladi. Bo'g'im shakli qanaqasi yassi, chunki ikkita shoxning razmer bir xil bo'ladi hamisha. Harakat bormasa yassi dedingizmi? Yassi bo'g'imda harakat cheklanadi, yo'q bo'lmaydi. Tushunadingmi?
Endi qanaqa boylamlari borsa 4 ta boylami bor deysa. Mana dumoza suyadi farasini. Mana turt chana bushi qaraymiz asti. Birinchi mustahkamma 3 boylam bu ligamentum sacrococcygeus, sacrococcygeus anterior deyiladi. Bu ligamentum longitudinalis anterior mana ikki bir qolganmidi? Şu ligamentum longitudinalis anteriorni bevosita davom ettirib ketadi-da dumsiyani oldinda mahkamlaydi. Keyingisi ligamentum sacrococcygeus lateralis, sacrococcygeus lateraldan yuqoridan ligament intertransverse bormidi? Intertransverse davom ettirib ketadi-da dumsiyani ikki yon tomonga mahkamlaydi. Orqasida ligament sacrococcygeus dorsalis bo'ladi. Dorsalis ikki xil bo'ladi. Superficialis yuza degani, profundus chuqur degani. Superficialis ligamentum flava bordi, mana sariq boylam va supraspinatus degan boylam bordi. Shu boylam davom ettirib ketadi dumsiyani orqadan mahkamlaydisiz. Keyingisi ligamentum sacrococcygeus dorsalis profunda esa canalis sacralisning labiga ligament longitudinalis posterior birlashganmidi? Shu boylamni kanal ichidan davom ettirib ketadi-da dumsiyani orqadan mahkamlaydisiz. Keyingisi İnsa bilan birinchi bo'yin umurtqasining birlashuvi, bunga artikulyatsiya Atlanta occipitalis deyiladi. Atlanta occipitalis qanday hosil bo'lsa aytasizlar, birinchi bo'yin umurtqasining o'tgan laynza yuqori bo'yin yuzasi bormidi? Bor edi. İnsa suyagida condylus occipitalis bormidi? O'zaro birikishdan hosil bo'ladi deysizlar. Yuzani ustiga insa suyagining condylus o'tirgandan keyin condylus dunglimidi? Shuning uchun bu shakl qanaqa qilsa dungli deysizlar. İkkita boylam mustahkamlaydi deysizlar. Birinchisi membrana atlanta occipitalis posterior deyiladi. Birinchi bo'yin umurtqasining o'tgan vaqtlaringizda arcus posterior bordi. Arcus posteriordan boshlanadi-da insa suyagidagi linea nux superiorga birikadi. Bu membrana atlanta occipitalis anterior deyiladi. Bu oldingi birinchi bo'yin umurtqasining oldingi ravog'idan boshlanadi-da, demak clivusga borib birikadi. Keyingisi birinchi va ikkinchi bo'yin umurtqasining birlashuvi mana. Bug'imga artikulyatsiya Atlanta axillaris deyiladi. Atlanta axillaris hosil qilishda 3 ta bug'im hosil bo'ladi deysizlar. Bitta toq, bitta juf hosil bo'ladi. Toqning nomi artikulyatsiya Atlanta axillaris medialis deyiladi. Juftining nomi lateralis deyiladi. Medialis qanday hosil bo'ladisa, Atlanta axillaris medialis hosil qilishda birinchi bo'yin umurtqasining o'tgan laynza fovea dentis bor edi. İkinci boyun umurtkası dins bu arada. İki de suyak diyen foyen bitti. Dinsen bitti ama. Bitti mi? Çünkü tok soplan ama. Çünkü şekli kanakası silindir zaman. İşte bana bana anışkı da yaptı. Demek şimdi birinci boyun umurtkasının ütkenlerinizde paski boğum yüzası cüfüdü. İkinci boyun umurtkasının ütkenlerinizde yukarı boğum yüzası cüfüdü. Orası da boğum hası buladı. Demek bunu artikulası atlantaksilası lateralist iladı. İkkita yuza o'zaro birlashgani uchun bo'yin shakli qanaqasi yassi. Harakat cheklanadi bu yerda. Boylamlar aytsa 4 ta boylam bor deysa, birinchisi ligamentum apex dentis bo'ladi. Tishning uchidan boshlanib clivusga tortilgan deysizlar. Toq bo'ladi deysizlar. Ligamentum alaria bor deysizlar, qanotsimon degani. Qanotsimon tishning ikki yon chetidan boshlanadi-da tuberculum jugularisga birikadi, insa suyagidagi. Juft bo'ladi deysizlar. Keyingisi ligamentum cruciformis atlantis bor deysizlar, cruciformis atlantis. Tishning oldingi yuzasidan boshlanadi-da massa lateralis bor deysizlar. Bu tush qovurg'a bo'g'imi, artikulyatsiya sternocostalis deyiladi. Demak, sternocostalis 2-dan tortib 7-gacha, 7-gacha juft qovurg'aning o'zaro birlashuvi misol bo'ladi. Endi savol tug'iladi, birinchi juftchi degan vaqtda o'zining tog'oy yordami tush suyagiga erkin birikadi. Chunki hech kim ham durust birikadi. Qolganlardan ishtirok etadi, qovurg'alardan cartilago costi, tush suyagidan insulo costi orasi osmoni. Bug'im shakli yassi, harakat cheklangan, chunki qimirlamaydi hech qachon sada. Demak, qanaq boylamlari borsa, birinchi ichini boylashlaringiz kerak. Ikkala suyakning qarang, bu qovurg'aning uchi bilan uymaning ichini baylab olishda kerak. Shuning uchun bug'im ichi boylami bor. Ligamentum sternocostalis interarticularis bor deysizlar. Bug'im ichi boylami bor deysizlar mana. Endi qarangiz, men qo'lda ko'rsataman. Bug'im ichi baylandi, men o'ynab qolaman qovurg'a. O'ynamaslik uchun
oynamaz mümkün. İkinci boylam kerak. Ligamentum sternocostalis radiatum kerak. Radiatum degan shulasimon degan. Mana shulasimon. Qarang. Baylab tashladi. Mana yerda turdi. Buni baylangandan keyin mana baylandi. Mana qimirlayapti qo'lim. Nima uchun? Suyak qismi birlashgan qoldi. Tog'oy birlashgan. Tushunadimi? Shuning uchun qovurg'aning ko'krak umurtqasi bilan birlashuvda mana qarangizlar, ko'krak umurtqalarining o'ziga xos xususiyati nima degan vaqtda birinchi mavzuda aytib o'zingizlar, tanasi bilan kundalang o'simtasida qovurg'a birikkan chuqurcha bormikan? Shuning uchun miyaga birdan urish kerakki, ko'krak umurtqasi bilan qovurg'ani birlashishda ikkita bug'im hosil bo'ladi ekan. Qovurg'aning boshi bilan ko'krak umurtqasi o'rtasidagi bug'imning nomi artikulyatsiya capitis costi deyiladi. Qovurg'aning dumbog'i bilan ko'krak umurtqasining kundalang o'simtasi o'rtasidagi birlashuvga costa transversus deyiladi. Bug'im shakli yassi bo'ladi desa, chunki harakat yo'q. Boylamlarni aytdisa, birinchisini capitis costini qarang. Bundan ham qarang, bug'im ichi boylami bor mana. Bunga ligamentum capitis costi interarticularis deyiladi. İkinci boylami esa ligamentum capitis costi radiatum bor desa, shulasi mana shulasi mana. Ko'ryapsizmi? Endi savol berasizlarga, bo'g'im ichi boylami, ya'ni ligamentum capitis costi interarticularis qaysi qovurg'alar uchun xos emas desa, 1, 11, 12 ga deysizlar. Nima uchun desa, boshda qiras yo'q ularda. Boshda qiras yo'qmi? Ularga faqatgina kerak shulasi mana boylam kerak. Boshda qirasi bor, birinchi qira bilan demak, umurtqa tanasining ichi baylanadi. Mana to'g'rimi? Keyin esa umumiy tushunadimi? Bu costa transversus deyiladi. Costa transversusning boylamlari birinchi, demak, qovurg'aning dumbog'i bilan ko'krak umurtqasining kundalang o'simtasining o'rtasida ligamentum costa transversus medialis bor deysizlar, chunki ichi baylanadi. Bu esa lateralis deyiladi, tashqi baylanadi.